Navbatdagi ishimiz Samarqand viloyati Oqdaryo tumani Loyishda. Biz ushbu ishimiz neoklassika uslubida bo'lgan. Hammasi bor yo'g'i 272 kvadrat tunika ishlatdik. Batamom bitishi $3000 ga bitgan. Ularning mahorati burchak joylarda bilinadi. Biror bir kamchilik bo'layotgan bo'lsa, muhokama qilinmasdan joyda hal qilib beramiz. Assalomu alaykum hammaga. Navbatdagi ishimiz Samarqand viloyati Oqdaryo tumani Loyishda Amir Temur mahallasida ushbu ishimizni qilib tugatdik. Ko'rib turganlaringizda ushbu ishimiz neoklassika uslubida bo'lgan. Ushbu ishimiz ham ranglari mokri asfalt rangi, qaymoq rangda qilganmiz. Asosiysi qaymoq rangda bo'lgan. Endi qishloq sharoitida qaymoq rang yaxshi, ko'p chang bo'lsa yoki kirdi-uncha ko'p bildirmaydi. Mana bu uslubda qiladigan bo'lsak, tunika fonlarimizda rasxoti kamroq bo'ladi. Kaziroklarimizni ham bitta ko'rsatib yuboring, Abduxo'p. Kaziroklarimiz 90 gradusli variantda bo'lgan. Bu ham rasxoti kamroq chiqib keladi. Ya'ni bu uy egalariga hamyonbop bo'ladi, xudo xolasa. Ustalarning mahorati burchak joylarda bilinadi. Mana burchak, ichki burchak juda ham chiroyli chiqqan. Bundan tashqari mana bu kaziroklar o'rtasida belbog'lar, reglar hammasi bir tekisda tushgan. Juda ham chiroyli bo'lgan. Bundan tashqari mana uyimizda hovuzlarni ko'radigan bo'lsangiz, razmerlar bir xil ketgan. Bu yoqqa ham bir xil ketgan, bu yoqqa ham. Arasida kichkinalari yo'q, ya'ni simmetriycha tushilgan. Bu narsa uyda zamirini olgandan keyin juda ham o'tirib hisob-kitob bilan simmetriyasi chiqariladi. Olib kichkinagina qo'yib yuborilmaydi. Mana shunda ishni sifati ko'zga tashlanadi. Biroq fason bo'lsa ham ish juda ham sifatli bo'ladi. Agar sizlarga ham mana shu ishlarimiz yoqqan bo'lsa, ustalarimizni mehnatini bitta like bilan qo'llab-quvvatlaysiz degan umiddaman. Ushbu ishimiz mana shu ko'rib turgan joylaringiz hammasi bor yo'g'i 272 kvadrat tunika ishlatdik. Tunikalarimiz sifatli, yaxshi, qalinligi 0.35, Toshkent metallurgiya zavodi tunikasida bo'lgan. Taydagi karkazlarni metaloprofilga qotirganmiz. Hamma usta haqqi, mahsulotlar, ichida oyoqdagi qo'yilgan lisalar hammasi $11 dan qilganmiz. Mana shu joy batamom bitishi $3000 ga bitgan. Agar siz ham sizga ham bizlarning ishlarimiz ma'qul bo'lgan bo'lsa, siz ham tunika fon qildirmoqchi bo'lsangiz, pastdagi raqamlar orqali bizga bog'lanib, buyurtma berishingiz mumkin. Agar siz bizni musofirdan kuzatayotgan bo'lsangiz, Telegram, WhatsApplarimiz ishlab turibdi. Bizda siz o'ylagan, siz xohlagan, kutayotgan hamma fasonlar bor. Faqat siz mana shu fason menga yoqdi, siz tunikadan qilishning imkoni bor bo'lsa, xudo xolasa chiroyli qilib beramiz. Ishimizni sifatiga javob beramiz. Xudo xolasa kamchiliklar, biror bir kamchilik bo'layotgan bo'lsa, muhokama qilinmasdan joyda hal qilib beramiz. Bizni kuzatishda davom etinglar.